Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Chunki bizning kanalda texnologiyalar olamidagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilar qatorida kuzatib borishingiz mumkin. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Samsung kompaniyasi bu yilgi flagmanlarning yengillashtirilgan versiyasini tayyorlayotgani haqida xabaringiz bor. Bozorga uni Galaxy S20 Lite yoki Galaxy S20 Fan Edition nomi ostida taqdim etilishi kutilmoqda. Janubiy Koreyalik texnogant uni ikki xil modifikatsiyada tayyorlamoqda. Ulardan birining model raqami SMG781 bo'lib, Qualcomm kompaniyasining flagman protsessori Snapdragon 865 chipsetiga tayanishi haqida xabar bergan edik. Endi esa bu smartfonning ikkinchi modifikatsiyasi ham Geekbench servisida tekshirib ko'rildi. Mazkur benchmark ma'lumotlariga ko'ra, Samsung uni o'zining XMS990 chipseti bazasida tayyorlayapti. Bundan chiqdi, Samsung o'zining bu smartfonda turli bozorlar uchun har xil protsessorli modifikatsiyalarni chiqarish an'anasini davom ettirayapti. Aynan XMS990 protsessori esa Antutu avvalroq e'lon qilgan reytingga ko'ra Snapdragon 865 dan anchagina past samaradorlikka ega. Lekin Galaxy S20 Fan Edition'ning yaqinda ma'lum bo'lgan boshqa jihatlari ham kishini quvontirmaydi. Janubiy Koreyalik texnogant unda unchalik kuchli bo'lmagan 12, 12 va 8 megapiksellik 3 modulli datchiklardan iborat kamera qo'llayapti. Ammo bu hali hammasi emas. Galaxy S20 Lite texnik xususiyatlari nomiga yarasha yengil bo'lsa-da, narxi og'irroq bo'lib chiqadi. Aniqrog'i, Samsung uning uchun 750 AQSh dollari miqdorida narx belgilayapti. Taqqoslash uchun keltirib o'tsak, uning ajdodi Galaxy S10 Lite modeli 650 dollardan sotuvga chiqqan edi. Galaxy S20 Fan Edition'ning Infinity O Display Full HD Plus formatida bo'lib, 120 Hz'lik chastotada yangilana olishini aytishmoqda. Insiderlarning ma'lumotiga ko'ra, uning akkumulyator tok sig'imi 4500 mAh, korpusi esa IP68 standartiga ko'ra chang va namdan himoyalangan. Qayishqoq ekranli buklama smartfonlar ancha qimmat turishini tushunsa bo'ladi, lekin Microsoftning yangi mahsuloti ulardan farqli. Surface Duo nomli bu smartfon egiluvchan emas, balki oddiy ikkita ekranli bo'lsa ham, narx buklama fonlardan ham qolishmaydi. Microsoft Surface Duo har birining diagonalga 5-6 düğümlik ikkita ekranga ega. Ochilganda birgalikda 8-i 1 düğümlik bo'luvchi bu displeyni kompaniya Pixel Sense Fusion deb atamoqda. Har bir displeyning tasvir aniqligi 1800x1350 piksellik. Birgalikda ular 2700x1800 piksellik bo'ladi. Korpusining qalinligi ochiq holatida 4-8 mm bo'lsa, yopilganda 9-6 mm ga teng. Smartfonning texnik ta'minoti asosida nisbatan eski Snapdragon 855 protsessori yotadi. Surface Duo tezkor doimiy xotirasi tegishlicha 6 va 1256 GB'lik hajmga ega. Gadjetning akkumulyatori ham maqtagidek emas. Tok sig'imi 3566 mAh bo'lib, 18 wattlik texnologiya asosida tezkor quvvat oladi. Kamerasi atiga 11 megapiksellik, tag'in unga optik barqarorlashtirish tizimi ham tatbiq etilmagan. Kamchiliklardan yana Stereo Dynamic NFC chipi va 5G moduli yo'qligini aytib o'tish o'rinli. Microsoft mazkur smartfonning Windows Virtual Desktop yordamida Windows 10 ga ulana olishga urg'u bergan. Surface Duo ommabop yashil robotchali operatsion tizimda ishlaydi. Garchi talqini aytilmayotgan bo'lsa-da, uning Android 10 ekrani ko'rinib turibdi. Eslatib o'tamiz, bu Microsoft korporatsiyasining 2016-yil Nokia mobil biznesini sotib olgandan buyon chiqargan birinchi Android smartfonidir. Surface Duo smartfoni 10 sentyabrdan 1400 dollarlik narx bilan sotuvga chiqadi. Janubiy Koreyalik texnogantning Galaxy M51 modeli haqidagi dastlabki xabarlar yilning boshidayoq tarqalgan. Avvalroq esa uni Geekbench servisida sinab ko'rishgandi. Endi esa mazkur devays Samsung kompaniyasining Rossiyadagi texnik qo'llab-quvvatlash sahifasida ko'zga tashlandi. Xuddi Bluetooth CIG hamda FCC ma'lumotlar bazasidagi kabi Galaxy M51 u yerda ham SM515F model raqami ostida qayd etilgan. Afsuski, u yerda Galaxy M51 texnik xususiyatlari oshkor etilmagan. Lekin AQShning Federal aloqa komissiyasi FCC bazasida bu borada asosiy ma'lumotlar berilgan edi.
lekin eng asosiysi Samsung uni tez orada rasman namoyish etishiga shubha qolmadi. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.